Hammaga salom, sizlar bilan Aida Taro. Shaxsiy rasklad qildirmoqchi bo'lganlar shapka profili nomeri bor. Videoda ham qoldiraman nomerimni, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Energiya men uchun bitta like, podpiska sizlardan. Bugun kartamga beradigan savolim o'rtoqlar, sizlarda sehr bormi? Sizlarda sehr qilinganmi va kim orqali qilingan? Hozirda ahvolingiz qanaqa? Iloji boricha qisqa va lo'nda har doimgidek ochishga harakat qilaman. Xo'p. Qani ketdik o'rtoqlar. Va bitta narsani aytib o'tishim kerakki, bu общий расклад o'rtoqlar. Kimgadir tushishi mumkin, kimgadir tushmasligi mumkin. Xo'p, shuni ham inobatga olamiz. Tak, o'rtoqlar, qani ketdik. Hozir 1 minut. Kartalarim nimagadir arazlayapti-manda. Qochib ketyapti. Tushib ketyapti. Xo'p. Qani. Tak. Qani ketdik o'rtoqlar. Hozirda siz ahvolingiz qanaqa va qanaqa xarakteristikada bo'lib qolgansiz? Oldin shuni aytib o'taman qisqa qilib, keyin polni ochishga harakat qilaman. Kim qilgan agarda chiqsa. Xo'p o'rtoqlar, avvalambor sizlarda chiqdi. Sehr amali chiqdi. Hozir ko'ramiz daskanal. Hozirda siz ahvolingiz bilasizmi qanaqa bo'lib qolgan? Atrofingizda nima sodir bo'lyapti? Umuman qiziqmay qo'ygansiz. Va qanaqadir o'sha bilasizmi, sizga inson haqiqatda aytsa ham, qanaqadir ahvolini tushuntirsa ham, siz o'sha uni kulib qo'yib, qalbingizga yaqin olmasdan beparvolik qilib o'tib ketayotgan ekansiz. Lekin oldin azaldan sizni asl xarakteringiz unaqa emas. Siz u insonga yordam bergisi kelardi. Uni dardini o'zingizga olgisi kelardi. Lekin hozir unaqa emassiz, beparvosiz. Odam haqiqatda aytsa ham, sirazu o'sha yolg'on gapiryapti menga yoki qanaqadir yolg'on postupkalar qilyapti deb o'sha negativ o'ylayapsiz. Keyin bilasizmi? Bugungi ishingizni ertangi qoldiryapsiz yoki bitta misol bilan aytaman. Bugun uyingizni siz tozalashingiz kerak, uborka qilishingiz kerak, lekin siz qo'lingiz bormayapti, qilgingiz kelmayapti. Ertangi kunga qo'yapti. Ertaga ham qanaqadir bahona chiqyapti yoki ertangi kunga ham qilgingiz kelmayapti. Xullas, mana shunaqa dangasa bo'lib qolgansiz, lekin siz aslida unaqa inson emassiz. Oxirgi paytlar bir necha oy, yil balki bo'lyapti. Bu narsa sodir bo'layotganiga siz shunaqa bo'lib qolgansiz. Umuman o'zgargansiz. Aslida siz bilasizmi? Qahri qattiq, bag'ri tosh bo'lib ketgansiz. Lekin aslida unaqa emassiz. Hayollar, qizlarimiz. Xo'p, sizda sehr alomati chiqdi va u inson sizni begona inson emas, yon atrofingizda va hattoki baraka ish yo'lingizga ham qilingan ekan. Xo'p, o'rtoqlar, bilasizmi? U inson qanaqa ayol? U ayol hattoki kerak bo'lsa davlat yuradigan modnitsa ayollar bo'ladi. Shunaqa ayol, modnitsa ayol deymiz. Shahar ham yurar ekan, ko'p chetga ham chiqadigan inson ekan. Va siz u ayolni taniysiz. Eng glavnisi o'rtoqlar, paytida siz kim bilandir gaplashgansiz yoki kimdir любовницasi bo'lganmisiz. Siz o'sha narsadan o'zingiz voz kechgan ekansiz. O'sha gaplashgan insoningiz sizga mehr bersa ham rostdan yaxshi ko'rgan ekan. Komfort sizga yaratib bergan ekan, lekin o'sha narsadan o'zingiz xohlab chiqib ketgan ekansiz. Bu o'zingiz xohlab bu отношенияni tugatgan ekansizda. Вот mana aytibdi. Bu bekorga emas o'rtoqlar, bekorga emas. Siz baraka yo'lingizni, ish yo'lingizni sehr bilan qilib tashagan bu ayol. Ayollarga dushman. Bu juda ham bir qo'rqinchli holat. Xo'p, mavzudan cheklashmaymiz. Hozirda bu ayol sizga qilingan ilmu amallari, sehrlari o'ziga sekin qaytyapti va u xabarni siz yaqin kunda eshitasiz. Hozir ikkinchi xotin yoki kimdir любовницasi ayrilish arafasida va ayriladi. Siz u xabarni yaqinda eshitasiz.
da siz yaqinda u xabarni eshitasiz. U insonni man bitta narsa aytaman, bitta yordamchi bir so'z deyli, u insonni farzandi bor. Sizni sehr qilganni, sizni o'qitganni, sizni taqdir yo'lingizni, baraka yo'lingizni yopgan insonni farzandi bor. Yana da u judayam o'ziga qarab yuradigan, qaddi qomati judayam kelishgan va chiroyli ayol. Yaqinda shunaqa xabar eshitasiz, qanaqadir katta urush bo'ladi, unda hayotida janjal bo'ladi va baxtli oilasi oxiriga yetadi. Sizga qilingan har bitta yomon amallari o'ziga sekin-sekin qaytib keladi, lekin sekin-sekin vaqt soati bilan birinchi o'rinda uni baxtli oilasi buziladi. Xuddi sizni chiroyli oilangiz buzilganchalik uni ham oilasi shunaqa buziladi. Xo'p, o'rtoqlar, bugungi shu, umid qilamanki, bugungi shu, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar o'rtoqlar. Ayollarimiz, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Birinchi o'rinda o'zinglarni o'ylaylar, o'zinglarni sevinglar. Kimga mani yordamim kerak bo'ladigan bo'lsa, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin.